Qayar ekan? Qandaydir tanish joylarga o'xshaydi. Begovatku? Ha, Begovat. O'z yurtini bilish kerak uka. Qadimiy Sirdaryo suvlari ikki bo'lib o'tgan Bekobod o'zining sanoat salohiyati bilan nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyodagi eng muhim ishlab chiqarish markazlaridan biri hisoblangan. Bu shahar taraqqiyoti uning geografik joylashuvi bilan chambarchas bog'liq bo'lib, tarixan ham muhim strategik ahamiyatga ega bo'lgan. 19-asrning ikkinchi yarmi Rossiya imperiyasi O'rta Osiyoni faol ravishda o'zlashtira boshlagan bir davrda Bekobod hududida Shahzoda ariq kovlana boshlandi. Bu joy Sirdaryo bo'yida joylashgan bo'lib, sug'orish tizimlarini rivojlantirish va qishloq xo'jaligini kengaytirish nuqtai nazardan nihoyatda muhim ahamiyatga ega edi. Biroq tabiiy sharoitlar, xususan daryo oqimining beqarorligi, qirg'oqlarning yemirilishi, qamishzorlarning keng tarqalganligi tufayli muhandislik ishlarini sezilarli darajada murakkablashtirdi. Suv oqimini boshqarish, uni to'g'ri yo'naltirish va sug'orishga qulay qilish uchun kanal devorlari va tubni mustahkamlash, daryoning quyisida esa to'g'on qurish zarur bo'lib qoldi. Ushbu infratuzilmani barpo etish uchun katta hajmda sement talab qilinar edi. Dastlab bu material Rossiyaning markaziy hududlaridan temir yo'l orqali yetkazib beriladi. Biroq 1914-yilda boshlanib ketgan Birinchi jahon urushi bu rejalarni izdan chiqardi. Rossiya urushga kirib, transport tizimlari, xususan temir yo'llar, harbiy yuklar uchun safarbar qilindi. Natijada Bekobodda davom etayotgan qurilish ishlari uchun zarur bo'lgan sement va boshqa qurilish materiallarini yetkazib berish keskin qiyinlashdi. Bu esa mintaqadagi sanoat taraqqiyoti va muhandislik rejalari oldida jiddiy to'siqlarni yuzaga keltirdi.
madh etdim seni. Ona shahrim go'zal bek obodi. Kunlarimda madh etdim seni. Kuylarga boy shahrim bek obodi. Qo'shig'imda madh etdim seni. Ona shahrim go'zal bek obodi. Kuylarimda madh etdim seni. Kuylarga boy shahrim bek obodi. Metallurglar shahri bek obod. Quruvchilar shahri bek obodi. Bobo dehqon xalqim bek obodi. Bek obodim sen buyuk vatan. Gullarga kol shahrim bek obod. Nurlarga kon bek obodim sen. Shamolga boy shahrim bek obodi. Bek obodim sen buyuk vatan. Gündəlab bağların güzel. Sirdən toshgan suvlaring güzel. Gündəlab bağların güzel. Sirdən toshgan suvlaring güzel. Qo'l ushlashgan yoshlaring güzel. Bek obodim sen buyuk vatan. Gullarga kol shahrim bek obod. Nurlarga kon bek obodim sen. Shamolga boy shahrim bek obodi. Bek obodim sen buyuk vatan. Ey bek obodim sen buyuk vatan.